Og'rimayman aka, og'rimayman men. Qo'shib ko'r, sen bo'lsa keling. Aka, soat to'xtataman. 31 deyishdi, 32 qo'sh. Qo'sh. Yorilib aytingchi, bitta magazin narx qilingchi. Yettada turibdi. To'q bola, to'q bola. Yo'q. Ha, to'xtang, bo'pti. Olinsa kerak emas. Yomon ko'rmang, kerak emas. Bitta magazin narxi ayting. 500 ming yana qo'sh. Ey, o'lib qolasiz. To'xta sheri. Hasan sher. 3 million 500 ming o'tasan. 32 ga ol bo'ldi. Ey, aka, mendan 1,5 million qimmat bo'ldi, bering. Ol 33 ga sher. Og'ir, Ol. Ol sher. Ey sher. Ey sher, ol. Olmaymi? Men og'rimayotganim yo'q, sen og'rimayapsan. Gapni eshiting. Nechi pul qildi bozor? 31. Nechi pul qilyapti? 32. 32,5. Nima deysan endi? Quloqsang, men ham eshitdim. Men ham eshitding endi. Nechi pul? Million deyapman. Nechi pulga sotasiz? Akam mana misol kelyapti. Ey, aka, ertaga gaplashsangiz foydasi yo'q. 500 ming.